Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Savol javoblar rukunidan ba'zi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Tillarimizdan haqni joriy, qalblarimizda ixlosni sobit qilsin. Qilayotgan amallarimizni dunyoda manfaatli, oxiratda zahirai savob oxiratlardan bo'lishini nasib qilsin. Bugun tasodifni qarang, 9-aprel Amir Temurni tug'ilgan kuni ekan. Ko'p joylarda bu sana bo'yicha ko'p gaplar bo'pti ekan. Men ba'zi bu Qur'on musobaqasiga o'zimiz ba'zi ishlarga aralashib, xabardan bexabar qolgan ekanman, lekin bugun maqsadim bor edi. Amir Temur haqida to'g'rirog'i Amir Temur bilan Yildirim Boyazidning o'rtasidagi muhoraba jang tafsilotlariga biroz to'xtashlik maqsadim bor edi. Avvalroq bu haqida savol ham bo'lgan edi. Men biroz zihniyatda o'zimda va yodimda bor tarixdagi fikrlar bo'yicha qisqa muxtasar gapirib ketmoqchiman. Ba'zi birodarlar savol beryapti. Nima uchun Boyazid Yildirim islom xalifalaridan biri bo'lgan, unga Amir Temur qarshi chiqqan va bu Amir Temur Boyazid Yildirimga qarshi chiqishligi bilan islom shar'iy mahkamasining huquqiga ko'ra bog'i hisoblanadimi degan bir necha turli savollarni berishadi. Ba'zilar bu savolni berayotganlarni albatta ma'lumot olishlikka qiziqishlari bor, tarixda bo'lgan voqealar to'g'risida haqiqatni bilishga intilishlari bor. Lekin ko'p insonlarning bu boradagi mavzudagi asl haqiqatlardan bexabar ekanliklari savollarda ham bilinib, ko'rinib turadi. Aslida bexabarlik aytmas. Bexabarlikka, ilmsizlikka rozi bo'lish, o'sha bilan hayotini davom ettirib, menga buni qizig'i yo'q deb yuraverishlik, bu ayb hisoblanadi. Shuning uchun bu ma'lumotlarni so'ragan birodarlarimizga avvalo tashakkur aytaman va bu ma'lumotlar savol bahonasida men ham qo'ldan kelgancha imkon qadar bilganlarimni aytishga harakat qilaman. Islom olamida bunga o'xshagan ikkita musulmon hokimiyatning bir-biri bilan shunaqangi sanamanga borishlik mavzulari ko'p bo'lgan. Tarixda bu sahobai ikromlardan keyin ham islom tarixida sodda til bilan aytganda hokimiyat talashib yoki haq talashib, adolat da'vosida adolatga men haqliman degan ma'noda bunday muhorabalar, bunday jangi jadallar bo'lgan. Qancha musulmonlarning qoni mana shunga o'xshagan janjal to'polonlarda to'kilgan, nohaq o'ldirilgan odamlar ham tarix sahnalarida to'lib yotibdi. Alloh subhanahu va taolo ikkita mu'min odam bir-birlari bilan qatl jangga kirishadigan bo'lsa, minal mu'minina qatatalu fa aslihu baynahuma. Agar ikkita mu'min o'zaro bir-biri bilan, mu'minlardan ikki toifa bir-biri bilan jang jadalga kirishadigan bo'lsa, urushadigan bo'lsa, ularning orasini isloh qilib qo'ying degan oyat islom tarixida musulmonlar ham bir-birlari bilan urushishlari mumkin ekanligiga dalolatlardan biri hisoblanadi. Ya'ni shar'iy ma'noda mumkin emas, tarixiy haqiqat ma'nosida bor hodisalar ekan. Ovozim past eshitilyaptimi? Ya'ni bor hodisalar ekanligiga dalolat qilyapti. Borki Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qildi. Ya'ni insonlar orasida mu'minman degan odamlar o'rtasida mujodalalar bor, mavjudki, bunga o'xshagan oyatlar bu mujodalalarning, bu muammolarning yechimlari uchun bizlarga tavsiyalar beryapti. Fa aslihu baynahuma. Mu'minlar urushib qolishadigan bo'lsa, bularning o'rtalarini isloh qilib qo'ying. Mana shu oyat iymonning asli, ya'ni amal iymonning asl rukunlaridan emasligiga dalolat qilar ekan shu oyat. Bizni Maturidiy mazhabimiz ulamolari mana shu oyati karimani dalil qilishib,
aytishadi ki Peygamber aleyhissalatu vesselamning bir hadis şeriflerde mu'min mu'minge kılıç kotarsa mu'min ham unusu ham bunusu ham cehennemde degen hadisleri var. Şu hadisine delil kılıp havariçler günah kılıgen adamını dinden çıkışlıgıge delil kılışadı şu hadislerini. Bizim ahli sünne vel cemaat ulemalarımız yok. Mu'min mu'minge kılıç kotarışlıkını halal dese onda dinden çıkadı. Lekin kılıç kotarışlığı, uruşlığı, günahkar buluşlığı sebep bo'ladi-yu, lekin ularning imoniga ta'sir qilmaydi, ya'ni qanaqa ma'noda imonini undan zoyin qilmaydi. Nimaga? Alloh taolo ikkita va in toifatani minal mu'minina deyapti. Iqtatalu. Ikkita mu'min toifa bir-birlari bilan qatl qilishsa, jangi jadaliga kirishsa, urushissa deyapti. Mana shu mu'min deb nomlayapti, ya'ni qilich ko'targanda ham qilich mudofaaga chiqqanda ham mu'minlar deyapti Alloh taolo. Ularda iymon sifatini sabit qilyapti. Mana shunga o'xshagan vaziyatlarda mu'minning qilgan gunohi sababli uni kofir demaslikka dalil deydi ulamolarimiz. Men bir aqida ma'nosida ham suhbat orasida aytib ketyapman. O'sha ma'noni agar biz ahli sunna val jamoaning nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, Amir Temur bilan Yildirim Boyazid o'rtasidagi mujodalalarda Amir Temurni ham Yildirim Boyazidni ham oqlamaydigan jihatlari tarixda mavjud bo'lsa-da, ularni biz dindan chiqqan bog'iylar, kofirlar deya olmaymiz. Bu mavzuning islom fiqhi, islom huquqiga, aqida ma'nosidagi tushunchasiga bog'liq jihatlari. Ikkinchi jihati İslam'da hilafat, halifelik mavzusu Abbasiler davrida sukutga uchragan. Abbasilerin en ahirgi hilafatını Çingizhan'ın nabirelerden bugün Hulaku vayran kigen. Yani Hulaku'nun hücumiden kiyin Abbasilerin ahirgi halifesi sukut, yani yıkılgan. Ve arada bir kança müddet beylikler, amirliklar, sultonliklar, podshohliklar, oila saltanatlari singari musulmon ummatining ustida ishlar tarixiy jarayonga kirgan. Xilofat yo'q, musulmonlar orasida bosh yo'q, lekin har bir millatning ichidan chiqqan qahramon, jahongir, bahodirlar o'zlarining atrofidagi beklar, amirlar, qabilalar, urug'larni birlashtirib, katta-katta saltanatlarga asos solishlik uchun ot solayotgan davrlari bo'lgan. Amir Temurning davrlari xuddi shunga to'g'ri keladigan davrlar. 1300-chi yil bilan 1400-1500-chi yillargacha bo'lgan davr. 1400 shu 54-chi yilga qadar bo'lgan davrlar deylik. O'sha Usmoniy xilofatiga asos solingangacha bo'lgan fitrat davri desagan bo'ladi buni. Musulmonlarning boshida xilofat yo'q. Ba'zi hizbiy jamoalarning da'volariga ko'ra, xilofat bo'lmagan mamlakatda yashash 3 kundan ortiq bo'lsa johiliyat o'limida o'ladi degan hadisdagi, Ohad hadisdagi rivoyatni keltirib, musulmonlarni xalifalikni o'rnatmasang kofir, johil bo'lib o'lasan degan da'volarini botil ekanligiga dalolat qiladi bu ham. Millionlab musulmonlar o'sha xilofat sizlik davrini yashab o'tishgan. Hatto o'sha Ibn Taymiyalarning davrlari ham xilofatdan mosuvo bo'lgan davrlar, ayni qiyinchiliklar, ya'ni islom ummatining parokanda bo'lgan davrlariga to'g'ri keladi. Islom ummati parokanda bo'lib, Abbosiy xilofati yiqilgandan keyin mamlukiylar Misrda deylik, mamlukiylar Shomda ham bir qism Saljuqiylar Anadolu bu Türk qavmlarini ichida yana Ayyubiylar bular ham Shomning bir qismida oila sifatida keyinchalik Saljuqiylardan keyin Usmoniylar oila sifatida oiladan kelib chiqqan boshqaruv davlat sistemasiga harakat qilgan. O'zining atrofida musulmon jamoalaridan davlat qurishlikka uringan
jarayonlarga o'tib ketgan davrlar bo'lgan. O'rta Osiyoda bu jarayonlarning eng yetuk yulduzlaridan, qahramonlaridan, eng bahodir qo'mondonlaridan biri Amir Temur Ko'ragoniy hisoblanadi. Bu kishi ham o'zining atrofida, ya'ni bugungi sodda til bilan aytganimizda, noldan boshlab oilada yoshligidan o'sha maktab madrasa ta'limini olib, fiqhni o'rganib, dunyo ilmlarini, harbiy ya'ni askariy quvvat shakllantirish ma'nosida, strategiya ma'nosida ilmlarni o'rganib borib, Mo'g'ul imperiyalari, imperatorlarining qiziga kuyov bo'lib, Ko'ragon laqabini olib, Ko'ragon bir ma'noda o'sha Ko'ragoniy deb nomlaymiz biz. Katta bir oilaga kuyov ma'nosini ham ifoda qiladi. Shu harakat bilan, shu jasorat bilan, g'ayrat bilan, katta strategik daho, zako bilan katta saltanatni qo'lga kiritadi. To'g'ri, Amir Temurning davriga yaxshilab e'tibor qaratsangiz, Amir Temur olib borgan muharabalar, janglarning 98% musulmonlar bilan bo'lgan. Nimaga desa, buni ba'zi tarixchilar, tarixning juda ko'p varaqlarini ko'rsangiz, Amir Temurga nisbatan o'ta qattiq haqoratli gaplarni ham yozgan tarixchilar. Buni siyosiy jihatlari ham bor. O'sha tarixchilarning ko'plari yo mamlukiylarga oid mamlakatda yashagan tarixchilar yoki saljuqiylarga oid mamlakatning vakillari ularning xalqiga nisbatan o'ta qattiq janglarda g'olib kelganligi uchun bu kishini zolim, qotil, rahimsiz qilib ko'rsatishga tarix kitoblarida urinishgan. Vaholanki Amir Temurning hayotiy maslagi, o'zidan ortda qoldirgan tarixiy asarlariga e'tibor qaratsangiz, o'zining avlodlariga e'tibor qaratsangiz, u ham xilofat yo'q davrlarda Islom ummatining adolat saltanatini men o'rnataman degan da'vodagi musulmon shaxsiyat bo'lganligini ko'rasiz. Albatta, ularga nisbatan ularning baholari, ya'ni sahobalarga berilayotgan baho bo'lmasligi aniq. Ular o'z davrlaridagi bo'layotgan hodisalardan kelib chiqib, o'z saltanatlarini quvvatlantirish uchun harakat qilgan insonlar bo'lgan. Boyazid Yildirim o'sha bugungi kundagi Anadolu o'lkalarida katta saltanatga, Usmoniy xilofatining, Usmoniy oilaning, Usmoniylar oilasining 4-chi sultoni hisoblanadi. Birinchi Muratxonning o'g'li Boyazid Yildirim. Birinchi Muratxonning o'g'li sifatida o'sha Anadolu o'lkalarida saljuqiylar, mamlukiylar, deng boring ayyubiylar saltanatlari orasida bir qancha beylarni o'zining hukmi ostiga olib, ularni boshqarib, katta bitta davlat qurishlik uchun qadam tashlayotgan odam bo'ladi. Bitta harakatini o'zida 5 ta katta-katta beyliklarni birlashtira olgan inson hisoblanadi. Ya'ni u ham o'zining qo'li ostidagi, o'zining chegaralari ichidagi musulmon saltanatlarning amirlarini, beklarini bo'ysundirish uchun urushlar ochgan. Ya'ni ular ham musulmon bo'lmagan. Ya musulmon bo'lgan ya'ni. Orada lekin salp yurishlari bilan mashhur bo'lgan katolik cherkoviga oid bo'lgan yerlar, ularning askarlari bilan ham bo'lgan urushlarda Boyazid Yildirimning obro'si, sha'ni, shavkati juda katta bo'lgan. Butun dunyo, butun tarix Boyazid Yildirimning bu sohada, ya'ni nasroniy katolik cherkovining terrorlariga qarshi islom nomidan, islom sultoni nomidan qarshi tura bilishlikda tarixda tengi yo'q sultonlardan sifatida ta'riflanadi. Bir ma'noda tarixchilar yana shu narsaga ittifoq qilishadiki, Boyazid Yildirimning hech bir muharabada jang maydonida yengilmaganligi uning kibriga, ya'ni o'ziga qattiq ishonishligiga sabab bo'lgan ishlardan biri deb nomlashgan. Mana shu
hech qachon yengilmaganligi, yoshligi, qoni qaynoqligi, yildirim degan laqab o'zi chaqmoq degani. U uning ismi emas, yildirim laqabi. Boyazid o'zining ismi. Abu Yazid deyiladi, aslida Abu Yazid deb nomlanadi. Yazid o'g'lining otasiga nisbat beriladi. Lekin ism Boyazid uning laqabi Yildirim bo'lgan, chaqmoq. Yildirimni otasi Murodxon birinchi bergan. Nimaga? Jangda hech qachon orqada qolmas ekan. Askarlardan oldinga kirib ketar ekan. Va atrofida yanicharlar nomi bilan mashhur bo'lgan Usmoniy xilofatining askariy quvvatini ichida tarix mobaynida juda katta shon-sharaflarga sabab bo'lgan, juda katta maqtovlarga sabab bo'lgan askariy quvvatni qo'mondonlaridan bo'lgan jon fido qilishlikda Boyazid Yildirimning atrofida turgan uni o'sha tan soqchilari hech narsadan qaytmagan. Haqiqiy qahramon, haqiqiy musulmon o'g'lonlari bo'lgan. Ularni ham da'volari Islom saltanatidagi butun musulmon xalqlari ustida adolatni o'rnatishlikka loyiq bo'lgan oila bizmiz degan da'voda harakat qilayotgan odamlar bo'lgan. O'rta Osiyoda Amir Temur dunyoning yarmini olib qo'ydi, borib yana ilgarilayapti. Hadis shariflarda kelgan Latuftahannal Qustantiniya hadisi, Qustantiniya albatta albatta fath bo'ladi degan hadis sharifga Hazrati o'sha sahobalardan tortib to Amir Temurni davrigacha qo'mondonlar harakat qilgan. Boyazid Yildirimni ham eng katta orzularidan biri Istanbulni fath qilish bo'lgan. O'sha paytda Istanbul Qustantiniya deb nomlangan va u katolik cherkoviga oid Vizantiyaning poytaxtlaridan, Vizantiyaning yiqilmas qal'alaridan biri hisoblangan. Atrofi suv bilan o'ralgan, quruqlik tomonidan kirib bo'lmaydi, katta qal'alarga to'siqlar qo'yilgan, shunaqa darajada kuchli saltanat. Amir Temur ham shu saltanatni yiqitishlik uchun Payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadisi shariflaridagi kelgan maqtovga noyil bo'lish uchun Qustantiniyaga harakat qilgan. Lekin ungacha bo'lgan yo'lda bu yoqda Shomda bo'lgan muhoraba, mamlukiylar bilan bo'lgan jang, Gurjistonda bo'lgan, Balqonda bo'lgan urushlarda musulmonlar bilan jang qilgan. O'sha Gruziya deymiz bugungi kunda, Gurjistonda Qorabayir ismlik Gurjistonning katta amirlaridan biri Amir Temurga beodoblik, axloqsizlik, har xil muomala qilganda uni yengib saltanatini egallaganda u qochib Boyazid Yildirimni qaramog'iga berkinadi. Asosiy Boyazid Yildirim bilan urushga sabab bo'lgan mavzulardan bittasi bu. Boyazid Yildirimga borib qo'shilganligi uchun Amir Temur o'sha qora nomi bilan mashhur bo'lgan Gurjistonning amirini qaytib berishlikni so'raydi. Xat yozadi Boyazid Yildirimga. Seni qo'lingda Qoracha Ahmad bilan Qora Bayirmi deb oti. Shuni esdan chiqardim. Qoracha Ahmad bu mavlukiylardan qochgan amirlardan, yana ikkinchisi Gurjistonning amirlaridan. Shularni o'zini saltanati ostida himoyada, hozirgi kunda tili bilan siyosiy qochqin maqomini berib ushlab turganida Amir Temur xat yozadi. Yo bu ikkala qochoqni menga qaytib berasan, yoki saltanatingdan chiqarib yuborgin bularni. Va mening saltanatimni, Amir Temur saltanatini tan olgin. Va meni saltanatimni tan olganligingni kafolati evaziga shahzodalaringdan bittasini menga bergin. Menda garovda tursin. Va sen bilan birga billalashib o'sha Yevropa, bugungi kunda hozir Yevropani Amir Temur qutqarib qolgan Islom fathidan degan ba'zi siyosiy xato gaplarni o'nglash uchun aytayapman buni. Amir Temur haqiqiy ma'noda mujohid bo'lgan, haqiqiy ma'noda Islom shiorlarini o'zining hayotida birlamchi sifatida oldinga qo'ygan insonlardan bo'lgan. Faqat o'rtada musulmonlarning liderlari ko'p.
O'sha liderlar ichida men sanlardan kuchliman, meni saltanatimga kirlaring, meni qo'lim ostida shu dushmanga qarshi mujohada qilaylik degan da'volarni, takliflarni musulmonlarga jo'natgan. Qabul qilmaganlarni haqiqatda onasini yig'latgan lekin. Chunki shunaqa kuchga, shunaqa quvvatga, askariy daho siyosiy ma'noda ham qaysi oila, qaysi mamlakatda qachon zaif vaziyatda ekanligini juda yaxshi tushungan, bilgan, strategik ahamiyati qaysi muhim ekanligini ajrata olgan kishi bo'lgan Amir Temur. Boyazid Yildirimga yozgan xatida Boyazid Yildirim 42 yosh atrofida o'sha paytlarda. Bu xat taxminan 1398-99 yillar atrofida yozilgan xat. O'sha xatga Boyazid Yildirimni yuqorida aytganimdek, urushlardagi yengilmasligi, islom oilalari ichida eng katta sultonlikka ega ekanligi, qo'l ostida bir qancha beyliklar unga taslim bo'lganligi, undan tashqari salbchilarning, ya'ni nasroniy cherkoviga oid bo'lgan bir qancha askarlarni yengganligi uni g'ururiga, g'urur otiga minishligiga sabab bo'lgan. Amir Temurning xatini o'qib, men islom uchun harakat qilayotgan oilaman. Nima uchun seni ya'ni amring, seni hukming ostiga kirishim kerak degan g'urur bilan ters javob bergan. Endi tarixda Amir Temur bilan Boyazid o'rtasida yozishmalar deb tarqatilayotgan, bugungi kunda mana Google'ni qidirsangiz ham, YouTube'ga kirsangiz ham, internet tarmoqlarida tarqayotgan xatlar bor. Unisi bunisini ko'pak degan, bunisi unisini kofir degan xatlar. Ulamolar aytadiki, tarix ulamolarimiz, bu xatlar ishonchli xatlar emas. Bir ma'noda agar xat sifatida tarqatilgan bo'lsa-da, lekin bu xatlarga Amir Temur ham siyosiy, diplomatik axloqi to'g'ri kelmaydi unday xat yozishligini. Boyazid Yildirimning ham madaniyati, ilmiy salohiyati, davlat odami madaniyati bunday past yozuvlarni yozishlikka yo'l qo'ymaydi. Agar yozilgan bo'lsa ham xat tashib boruvchilarni yo'lda ushlashib, o'sha Qoracha Ahmadga o'xshagan bir qancha dushmanlar, ya'ni Amir Temurdan zarar ko'rgan odamlar yoki Boyaziddan zarar ko'rgan cherkov odamlari bu ikkita katta saltanatni bir-biriga urushtirishlik uchun juda katta harakatlar ichida bu ishlarni ham qilgan bo'lishlari mumkin deyishadi. Eng katta ishonchli bo'lgan gaplardan biri shu. Asli ular o'rtasidagi yozishmalar o'ta madaniyatli bo'lgan. Sen yoshsan degan Amir Temur, men bu mamlakat, ya'ni islom ummati uchun qilgan xizmatlarimni ondan birini qilmagansan sen. Menga nisbatan meni qo'limni o'padigan bo'lsang, ya'ni bu hurmat ma'nosida. Meni hukmimning ostiga kiradigan bo'lsang, birgalashib kufforga qarshi jihod qilamiz. Kofirlarga qarshi islom bayrog'ining islom kalimasini oliy qilishlikda birlashamiz degan takliflarni qilgan. Bu takliflarga Boyazid Yildirimning g'ururi yo'l qo'ymagan. Haqiqatda uni qabul qilsa, sulton maqomidan tushib, bek maqomiga tushib qolardi. Va bu imkonsiz edi uning oldiga qo'ygan maqsadlari oldida. Tarix shuni bizga ochiq-oydin bayon qiladiki, ikkita katta saltanatning liderlari, u ham musulmon, bu ham musulmon, dunyoni titratib turgan. Bu Rossiya davlatini kuchayib ketishligi sabab bo'lgan musulmon ordu, oltin ordu, katta oltin orda deymiz-a biz. O'sha ordani yiqitgan Amir Temur dunyoni hammasini tizzasini qaltiratib turgan jahongir bo'lgan. Mana shu jahongir ro'barosida yo mening amrimga kir, bo'lmasa yo'ldan qoch degan gapni gapirish uchun jahongir sifatida Boyazid Yildirimni ko'rgan. Bu siyosiy vaziyat bo'lgan, o'sha kunning, o'sha tarixning biz xato bo'lgan desakda tarixiy zarurati bo'lgan. Busiz Amir Temur ham Boyazid Yildirim ham tinch turolmasdi. Ya'ni unisi buning amriga, bunisi uning hukmi ostiga kirmasdi. Albatta o'rtada urush chiqishligi kutilgan zarurat edi.
xato mıydı? Xato idi, lekin kutilgan zaruratlardan idi. Va bu jang 1402 yılda Ankara'da bo'lib o'tadi. Ankaragacha bo'lgan davr Amir Temurni Sivas ülkesini fatih qilganligi, Sivas'ta 4000 ta serblarni qon to'kmayman, taslim bo'lsalaring deganda ular taslim bo'ladi. 18 kun Sivas'ni qamal qiladi. 18 kunda ularni qon to'kmayman deganda ular asir tushadi. Asir tushgan askarlardan 4000 ta serbni tiriklayin ko'mib tashlaydi. Mana qon to'kmadim men, ko'mib o'ldirdim deydi degan Amir Temur haqida tarixiy asarlarda gaplar bor. Buni o'sha Sharofiddin Ali Yazdiy o'zini asarlarida yozadi. Sharofiddin Ali Yazdiyning asarlarida Amir Temurni oqlab yozadi. Aytadiki, o'sha 4000 ta askar deb nomlangan odamlar asli xoin armaniylar bo'lgan. Ya'ni xalqni qo'zg'olon qilib Amir Temurga nisbatan gijgijlashi mumkin bo'lgan odamlar bo'lgan deydi. Ba'zilar undoq emas deydi. Bu tarixiy vaziyat endi. Buning hisob-kitobini biz bilmaymiz. Alloh subhanahu va taolo uni hisobini qiladi. Haq bo'lsa ajrini beradi, nohaq bo'lsa Alloh subhanahu va taolo uning hisobini xohlasa so'raydi. Bu bizni ishimiz emas. Lekin bunga o'xshagan gaplar bor. Va 1402 yilda Ankara'ni qamalga oladi. Va Ankara'ning ro'barosida 130 ming, Allohu a'lam, 160 mingta askar bilan Boyazid Yildirimga ro'baro keladi. Boyazid Yildirimda ham 120 mingga yaqin askar. Ya'ni charlar o'zini qo'mondonlar bilan maydonda 100-100 jangga kirishadi. Va jangning natijasi Boyazid Yildirimning yengilishi bilan tugaydi. Boyazid Yildirim hech qachon yengilmagan, bir marta yengiladi, o'sha yengilganda Amir Temurning asiriga aylanadi. Amir Temur Boyazid Yildirimni asir qilib olgandan keyin o'zi bilan olib yuradi. Unga yaxshi hurmat ko'rsatadi. Unga nisbatan o'ta qattiq, og'ir, haqoratli gaplarni gapirmaydi. Hatto o'sha ba'zi tarixchilar latifa sifatida keltiradi. Boyazid Yildirimni asir ushlab olib kelishgan paytida o'zini o'g'li Shohruxxon bilan shaxmat o'ynab turgan ekan, shatranj. Boyazid Yildirimni ko'rib Amir Temur o'rnidan turadi, kuladi. Kulganda Yildirim aytadiki, dunyo badbah qilib qo'ygan, omadlarini qo'lidan olib qo'ygan odamning ustidan kulish sendek jahongirga yarashmayapti deydi. Deganda Amir Temur aytadiki, yo'q, seni ustingdan kulayotganim yo'q. Allohning qadari ilohiysini ustiga ajablanib kulyapman. Allohning qadaridan ajablanyapmanki, bir cho'loq bilan bir g'ilayga butun dunyoni hukmdorligini berib qo'ygan Allohning hikmati ajib. Shunga kuldim men. Degan latifani keltiradi. Bu latifa tildan tilga o'tib kelayotgan latifalardan. Haqiqatda Amir Temurni janglarda bir oyog'i latif, oqsoq bo'lganligi, shuning uchun Temur lang deb nomlanishligi, Boyazid Yildirimning ham bir ko'zida biroz mushkul borligi, u ham janglarda o'qdan olgan zarba sifatida aytilishligilari bu tarixda bor. Lekin Amir Temur Boyazid Yildirimga nisbatan hurmatsizlik qilmaydi. Haqiqiy jahongir insonning qilgan hurmatini, e'tiborini ko'rsatadi. Unga nisbatan juda yaxshi muomalalarni qiladi, lekin Boyazid Yildirim o'sha 42 yoki 43 yoshida o'sha jangdan keyin bir yil o'tib alamdan, qattiq istirobdan bemor bo'ladi va shuni orqasida halok bo'ladi. Qilgan ishlari o'sha davrda Boyazid Yildirimning Usmoniylar oilasida suquti, ya'ni mag'lubiyati 15 yil fitrat davriga sabab bo'ladi. Ya'ni Usmoniylarda fitrat davri, fitrat deydi ular. Nima degani? Ya'ni sultonlik yo'q. Oila saltanatni qo'ldan bergan davr. Keyin 15 yildan keyin Usmoniy xilofatni asoschilaridan davomchilari qo'lga kiritishadi. Yana o'sha Konstantiniyani fath qilishlik ma'nosida saltanatni qo'lga kiritishadi. Keyin ma'lumki 600 yil, 700 yil Usmoniy xilofati islom ummatining boshida
ya'ni bosh sifatida e'tirof qilinadi. Umumiy ma'no shu. Ya'ni Amir Temurni qoralab kofir degan odamlar ham haddidan oshayotgan odamlar. Boyazid Yildirimni xalifa bo'lgan islom adolatini o'rnatgan odam deb u kishiga ko'p madhlarni qilayotganlar ham biroz bo'rttirilgan mubolag'ali gapni gapirayotgan odamlar. Umumiy ma'noda ikkita katta saltanat ro'baro kelib qolgan paytida Amir Temur o'zining taklifini qilganda mening amrimga kir, mening hukmim ostida yurgin, birlashib jang qilamiz deganda Boyazid Yildirim unga rozilik bildirmaydi va buning oqibatida sabablar ko'p. O'sha siyosiy qochqinlar bor. Qoracha Ahmadga o'xshagan siyosiy qochqinlar Boyazid Yildirimning qo'li ostida turganligi uchun o'shalardan kelyotgan. Bu Amir Temur ham bekordan bekorga so'ramaydi. Gurjistonda o'zining amirlarini, o'zining hukmini joriy qilib ketgandan keyin Qoracha Ahmadning askarlari Boyazid Yildirimdan quvvat olib borib Gurjistonda muammo keltirib chiqaradi. Ozarbayjonda muammo keltirib chiqaradi. Bu muammolarning to'xtamay bo'lavurishligi oqibatida bu siyosiy qochqinlarni topshirishlikni so'raydi Boyazid Yildirimdan. Yildirim bu so'roqqa javoban bermayman deydi. Menga sig'inib kelgan, ya'ni mendan yordam so'rab kelgan mehmonimni senga bermayman deydi va mana shu shaxsiy g'urur aralashgan deydi tarixchilar, bu meni gapim emas. Shaxsiy g'urur hech qachon maydonda yengilmagan 40-45 yosh atrofida, 43 yosh atrofidagi yigitni, kuchga to'lgan odamni meni qo'limni ostiga kirib, menga xizmat qilasan degan gapni qabul qilmasligi tabiiy. Mana shu vaziyat ular o'rtasidagi boshqa siyosiy sabablarni turtkisi bilan va ichkaridagi xufiyona bo'lgan dushmanning gijgijlashi bilan urushga sabab bo'ladi va afsuslar bo'lsinki, juda katta musulmon xalqi talofatga uchraydi. Buning sababidan Yevropaga rivojlanish keladi. Ya'ni Yevropani Boyazid Yildirim fath uchun ketayotganda to'xtataladi, ya'ni shu bilan. Xuddi Oltin Ordani To'xtamish xonni halokati Amir Temurning urinishi bilan bo'lsa-da, rus hokimiyatini, Rossiyaning rivojlanishiga sabab bo'lgan hisoblanadi. Amir Temurni kim nima desa desin, ruslarning rivojlanishi uchun asosiy strategik ahamiyatdagi tarixiy shaxs deb tan oladi tarix. Umumiy ma'noda aytilgan gaplar shu, tarixiy hodisa bu. Endi buni men yuqorida aytganimdek shar'iy aqidaviy tushunchalariga biz ahli sunna val jamoa darajasidan e'tibor qaratishimiz kerak. Amir Temurni ham kofir deb bo'lmaydi. Amir Temur qaysi mamlakatga borsa, Anadoluga borgan paytida yengib o'sha xalqlarni askariy quvvatini sindirgandan keyin xalq ichida usta bormi, naqqosh bormi, qori bormi, muhaddis bormi, mufassir bormi, kim bo'lishdan qat'iy nazar tarixchimi, bularni hammasini yig'ib harakat qilgan shu Samarqandga keltirishlikka. Samarqandni butun dunyoning sayqaliga aylantirishlik uchun qattiq uringan. Shu Jazari rahimahullohni tajvid kitoblari bor, Tajvid Jazari degan. Shu Jazarini Anadoluda bo'lgan janglarda Boyazidni mag'lubiyatidan keyin beylar ichidan topib, o'sha beyliklar ichidan Samarqandga olib kelishlikka ijozat so'raydi. Ya'ni majburlab olib kelmaydi. Taklif qiladi, chunki mamlakatni olgandan keyin u podshoh, saltanat egasi rozi bo'lsa olib keladi. Imom Jazari Samarqandga kelib, Samarqandda shu tajvid kitoblarini yozganlar. Samarqanddagi qorilarning san'atlarining bir uchi Imom Jazariyga borib taqaladi. Imom Jazariyning tajvid asarlaridagi imolaga o'xshagan ya'ni imolani ta'riflashlikdagi ba'zi istilohlarini arablar tushunmaydi. Chunki imolaga tegishli ba'zi talaffuzlar arablarda yo'q. Masalan, alhamdulillahi robbil alamin arablarda alamin deydi. Bizda alhamdulillahi robbil alamin deymiz. O'zbekcha, ya'ni buni baqariy qiroat deydi bizda.
ya'ni ani o'ga moyil qilib o'qish. Mana shu ani o'ga moyil qilib o'qishlikning salbiy ekanligini tajvid jazariyada ko'rish mumkin. Arablar buni tushunmaydi. Qanaqasiga ani o qilib o'qiydi? Bizda bunaqa narsa yo'q-ki deydi misol uchun. Vaholanki u Samarqandda yozganligi uchun Samarqand aholisi Turkiy aholilarda ani o qilib o'qishligini ko'rganligi uchun buni muolajasi sifatida tajvidda yozgan. Imom Jazariyga ko'rsatgan hurmatlari juda baland. Sayyidlarga, payg'ambar alayhissalotu vasallamning sayyidlariga ko'rsatgan hurmatlari juda baland. Alloma Taftazoniyni doim yonlarida olib yurganlar, sayyidlardan Alloma Taftazoniy. U kishidan maslahat olib, u kishining duolarini olib, har doim bunga e'tibor qaratib yurganlari tarixlarda ma'lum. Amir Temurning ortidan qolgan asarlarga e'tibor qaratsangiz, qurilgan asarlar bo'lsin, hammasida oyati karimalar, hadisi shariflarni, bitiklarni ko'rasiz. Temur tuzuklariga qarasangiz, Temur tuzuklarida mana yaqinda bu Sultan Saodat majmuasiga O'zbekiston rahbari bordilar, o'tdi ziyorat qilindi. O'sha Sultan Saodat sayyidlardan, sayyidlarning ya'ni katta majmuasi. O'sha yerda sayyidlarning oilasi bo'lgan. Islomni O'rta Osiyoga ilk olib kelgan musulmon sahobalardan birini payg'ambar alayhissalotu vasallamning avlodlaridan birining ya'ni o'sha sayyidlarning kelganligi munosabati bilan o'sha joyda majmua qurilgan deydi. Tarixda buni inshaalloh tarixini ham o'qilsa ko'riladi. Amir Temur o'sha sayyidlarning oilalarini har doim ziyorat qilishligi Temur tuzuklarida bor. Ya'ni Amir Temur kofir odam bo'lmagan. Amir Temur vaziyatga, shariatga, ya'ni sharoitga qarab odamlar bilan muomala qilgan. O'zining davrida haqiqiy ma'noda jahongir haqiqiy ma'noda saltanat egasi bo'lgan. Va bularning o'rtasida Boyazid Yildirim ham o'zining doirasida, o'zining maydonida Usmoniylar oilasini saltanatga olib chiqishlik uchun qo'yilgan rejalarning bir manhalasi hisoblangan. Bular Amir Temurga ro'baro kelgan va Amir Temurning oldida dosh bera olmagan. Chunki Amir Temurning dahosi, Amir Temurning urush san'atidagi qahramonligi, ya'ni zakovati dunyoda hali hanuzgacha institutlar tomonidan o'rganilayotgan daho hisoblanadi. Armiyadagi askariy quvvatlarning o'sha maydonda qanday ish olib borishlik strategiyalari bu to avtomatlar, uchoqlar chiqqunga qadar maydonda Amir Temurning strategiyalari yagona strategiya hisoblangan. Temurning qahramonliklari ya'ni urush maydonida tillarda doston bo'lgan. Chingizxon ham dunyo saltanatida, ya'ni dunyo tarixida Chingizxonning ham askariy quvvatda daho ekanligini tan oladi, butun dunyo tan oladi. Chingizxonning urush maydoniga kirganda ro'barosida raqib qolmagan. Amir Temur ham xuddi shunday bo'lgan. Amir Temurning ham ba'zilar Chingizxondan o'rgangan, Chingizxonning strategiyalarini o'zlashtirgan, zamonaviylashtirgan deydi, lekin haqiqatda omadga bu maydonda kuchga quvvatga ega inson bo'lgan. Bularning urushlari ming afsuski tarixda bo'ldi. Umumiy xulosa qilib aytamiz, bizda shon bo'lib qoldi. Amir Temur musulmon odam bo'lgan, Qur'onga, hadis shariflarga bog'liq inson bo'lgan, ya'ni bularni birinchi planda ko'tarib yurgan odam bo'lgan. Atrofida har doim ahli ilmlar bilan maslahatlashgan. O'sha Anqara muharabasini ham avvalo mashvaratini atrofidagi alloma shayxlardan maslahat olgan, ko'pchilik rozi bo'lmagan bo'lsa-da, lekin siyosiy ma'noda urush baribir bo'lgan. Sayyidlarga hurmati o'ta baland bo'lgan. Sayyid payg'ambar alayhissalotu vasallamning ahli baytlardan bo'lsa, ularga juda hurmati baland bo'lgan. Mana shu hurmatning balandligini ba'zilar suiiste'mol qilishib Amir Temur shiya bo'lgan deyishadi. Yo'q, Amir Temur shiya bo'lmagan. Amir Temur sayyid bo'lsa, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ahli baytlari bo'lsa, ularga boshqalardan ko'ra boshqacharoq e'tibor qaratgan. Shu e'tiborini ba'zilari suiiste'mol qilib shiya bo'lgan deydi. Va ortlaridan qoldirgan avlodlari, nabiralarini ham e'tibor qarasangiz, dunyoda tanilgan
ilmga, ma'rifatga, dunyo ilmlari bo'lsin, shar'iy ilmlar bo'lsin, e'tiborli zotlar qoldirganligi u odamning musulmon ekanligiga dalolat qiladi. Biz albatta u kishini eslaganda Alloh rahmat qilsin, taqsirotlarini afu qilsin, qiyomatda hisob kitobini yengil qilsin deyishlikka haqqimiz bor. Ba'zi o'sha tarixchilar, xosatan o'sha mamlukiylardan qolgan tarixchilar, ularning mamlakatda yashagan tarixchilar Amir Temurni kofirdan olib, zolimga, tog'utdan olib, boshqa narsaga solib yotishadi. Bu narsalar biroz mubolag'ali ekanligini bilishimiz kerak. To'g'ri, muharabalarning aksari musulmonlar bilan bo'lgan, sababini haligi ma'noda tushunishimiz kerak. Ya'ni boshqa o'rtada, ya'ni engal yo'q, o'rtada boshqa to'siq yo'q. Yo Amir Temurning saltanati hukmi ostiga kirish kerak yoki yo'lni bo'shatib qo'yish kerak. Yo'lni bo'shatmaganligi uchun jang bo'lgan, urush bo'lgan. Va bu urushlarda albatta Amir Temurning oldiga tushadigan odam bo'lmagan, ulamolarni kirmagan hech qachon, o'sha askarlar qarshi chiqqanlarga o'sha ta'bir shu onasini yig'latgan. Haqiqiy ma'noda jangni ko'rsatib qo'ygan, lekin ulamolarni hurmat qilgan. Bayezid Yildirimni ham Alloh rahmat qilsin. U ham islom ummatining ichidagi rahmat tilashlikka loyiq bo'lgan marhumlardan. Taqsirotlarini afu qilsin, ular hisob kitobga ketdi. Ular ortidan biz tarixni o'rganib, islom ummatining bu qadar zararga tushmasligi uchun endigi kunlarimizdagi hayotimizdagi voqega hodisalarga e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Haq subhanahu va taoloning roziligini bu dunyoda topib, oxiratda uning rahmati bilan jannatiga dohil bo'lishimizni, jannatga kirganda ham Firdavs jannatiga kirishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdu lillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.